Assalomu alaykum barchaga. Siz ko'rish kerak kanaldasiz. Xo'sh, yangi savollarni kutganmidingiz? Bugun biz siz bilan birgalikda iste'mol qilinadigan mahsulotlarni birdaniga iste'mol qilganda o'limga olib keluvchi dozalarni test orqali topishga urinib ko'ramiz. Agarda siz to'g'ri javobni topa olsangiz, unda o'zingizga 1 ballni hisobga olib qo'ying. Iloj bo'lsa barcha testga to'g'ri javob berishga harakat qiling va video oxirida siz savollardan nechtasiga to'g'ri javob berganingizni yozib qoldiring. Testni boshlashdan oldin o'tgan videorolikdagi eng ajoyib kommentlarni sizga havola etamiz. Keling, birinchi testni hayot uchun eng kerakli narsa suvdan boshlaymiz. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Katta yoshlilar birdaniga maksimal qancha suv icha olishadi? Katta yoshli insonlar maksimal 7 litr suv icha olishadi. Ammo bu holatda o'zlarini juda ham yomon his qilishlari mumkin. Kichik yoshli bolalar esa buning yarmi, 4 litrgacha suvni icha olishadi. O'ylaymanki, deyarli hamma pashchalarni chaqishdan yoki ularning ho'ng'illagan ovozidan bezor bo'lishgan. Agar siz ham bundan bezor bo'lsangiz, videoga like bosib qo'ying. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Odamzod necha marta pashcha chaqishiga chiday oladi? Aynan o'shandan ortiq chaqish esa ko'p qon yo'qotilishiga olib kelib, o'lim bilan yakun topishi mumkin. Mingta pashcha chaqishi insonda 2,5 litr qon yo'qolishiga olib keladi va o'lim bilan tugashi mumkin. Hattoki tasavvur ham qilib bo'lmaydi buncha chaqishni. Barchamizga yoshligimizda mevalar nafaqat shirinligi va balki foydaliligi haqida ham aytib kelishadi. Agar men sizga ko'p olma yeyish o'limga olib kelish haqida aytsamchi, hayron qolasizmi? Yaxshilab o'ylab javob bering. Nechta to'liqligicha yeyilgan olma insonni o'ldira oladi? Shubhasiz, olma inson organizmi uchun juda ham foydali, ammo uning urug'chalari inson tanasi uchun juda ham xavfli modda ishlab chiqaradi. Aynan shu uchun men savolda to'liqligicha degan so'zni ishlatdim. 30 olmaning urug'chalari insonni o'limgacha olib kelishi mumkin. Buni tekshirib ko'rish esa shart emas. Bu xavfli mahsulotni biz har kuni yeymiz. Hozir gap tuz haqida ketmoqda. Har kuni insonlar 15 gramgacha tuzni iste'mol qilishadi. Xo'sh, hech ham o'ylab ko'rganmisiz, qancha tuz insonni halok qiladi? Bir vaqtda iste'mol qilingan 250 gram tuz inson tanasini ishdan chiqaradi va o'limga olib keladi. Umuman, tarkibida tuz bo'lmagan mahsulotni 10 kun iste'mol qilsangiz ham, aynan shu holat sizni kutib turibdi. Tuz shunday bir ajoyib mahsulot. Balkim siz sinit moddasini eshitgandirsiz. Uni deyarli barcha sohada ishlatishadi. Tibbiyotdan tortib oltin ishlab chiqishgacha. Ammo shunga qaramay, bu juda kuchli zahar hisoblanadi. Xo'sh, aynan ushbu moddaning qancha miqdori inson uchun xavfli hisoblanadi? Bor yo'g'i 125 mg sinit insonni 1 daqiqa ichida halok qila olish qudratiga ega. Hozir esa eng shirin narsa shakar haqida gap ketadi. Barcha biladiki, odamlar ikki xil bo'lishadi. Choyga shakar solib ichadigan yoki shakarsiz choyni o'zini ichadigan. Keling, hozir biz buni qaysi bir yaxshiligi haqida bilib olamiz. Undan oldin esa siz choyni shakar bilan ichasizmi yoki yo'q? Bu haqida kommentariyada javobingizni yozib qoldiring. Savolga qaytamiz. Xo'sh, necha kilogram shakar insonni halok qiladi? Ikki yarim kilogram shakar. Bu degani 500 choy qoshiq shakarni bir martada iste'mol qilish degani. Ammo xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Bunday miqdordagi shakarni hech bir piyolaga yoki kosaga sig'dira olmaysiz. Aytishadi-ku, shakarning ham o'zi shirin. Hozirgi testimiz qahramoni esa tunalik rollilar. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Qancha miqdordagi rollilar insonni halok qiladi? Javob juda ham katta miqdordagi rollilar haqida, ya'ni 130 mingta roll haqida ketmoqda. Umuman olganda,
hamma dengiz mahsulotlari tarkibida oz miqdorda simob mavjud. Simob esa inson uchun juda ham xavfli hisoblanadi. Yana shirinliklarga qaytamiz. Xo'sh, shokoladlar haqida nima deysiz? Ko'rinishda ularni kilogrammlab to'xtovsiz yeyish mumkindek, ammo hammasi siz o'ylaganchalik emas. Xo'sh, qancha miqdordagi shokolad inson organizmi uchun xavfli hisoblanadi? ۱۵ kilogram shokolad inson organizmi uchun xavfli hisoblanadi. Endi nima ham qilardik? ۱۴ kilogramdan yeyishga to'g'ri keladi. Barchamiz kola ichishni yaxshi ko'ramiz, ammo hammamiz uning inson organizmi uchun xavfli ekanligini bilamiz. Birinchi savolda inson 7 litr suvdan ortiqni icha olmasligi haqida gaplashgan edik. Keling, u savolni unutamiz. Hech qanaqa raqamlar haqida gaplashmaganmiz va xohlaganchalik kola ichish mumkin deb hisoblaymiz. Xo'sh, shunda qancha miqdordagi kola insonni halok qila oladi? ۲۳ litr kola insonni halok qiladi. Hamma gap uning tarkibida shakar moddasi borligida va u inson organizmi uchun xavfli hisoblanadi. Mantiqan agar shakar bo'lmasa, umuman ichmasa ham edingiz uni. Barchangiz juda ham yaxshi bilasiz. Alkogol inson organizmi uchun xavfli. U sekinlik bilan insonni o'limga olib keladi. Albatta, agar uni bir vaqtda ko'p miqdorda iste'mol qilsangiz, birdaniga halok ham bo'lishingiz mumkin. Xo'sh, bir vaqtda ichilgan qancha miqdordagi alkogol mahsuloti insonni o'limga olib keladi? Bir soat ichida 1,5 litr ichilgan alkogol mahsuloti juda kuchli zaharlanish keltirib chiqaradi va sizni nobud qiladi. Shu uchun hech qachon alkogol mahsulotlarini iste'mol qilmang. Sizni ham hech asalar chaqqanmi? Agar javobingiz ha bo'lsa, bilasizki, unchalik ham yaxshi bo'lmagan hissiyot. Ammo shunday holatlar bo'lishi ham mumkinki, odamzodga bir vaqtda bir nechta asalar hujum qilib chaqishi mumkin. Bu holat esa o'limga olib keladi. Xo'sh, qancha miqdordagi ara chaqishi insonni halok qiladi? O'rtacha og'irlikdagi inson uchun asalarining 0.2 gram zahari o'limga olib keladi. Bu esa 250 dan 500 tagacha bo'lgan asalari chaqishi bilan teng. Agarda asalariga allergiyasi bor insonni ara chaqadigan bo'lsa, bir dona arining chaqishi ham bu inson uchun oxirgisi bo'lishi mumkin. Bizning sayyoramiz juda ko'plab zaharli mavjudotlarga to'lgan. Afrikaning Betis iloni esa bulardan biri hisoblanadi. Uning bir martalik zahri hattoki bir nechta insonni halok qiladi. Xo'sh, bu ilonning tishidagi zahri nechta insonni halok qiladi? Betis ilonning tishidagi zahri 5 insonni halok qilishga yetadigan darajada kuchli hisoblanadi. Qahva haqida nima ham deya olamiz? Shunday insonlar borki, kuniga 10 chashkalab qahva ichishadi. Nima deb o'ylaysiz? Qancha miqdordagi qahva insonni halok qilishi mumkin? Qahva tarkibidagi eng xavfli narsa bu kofein. Aynan 113 chashka qahva tarkibidagi kofein insonni halok qilish uchun yetarli hisoblanadi. 14-chi savol. Inson nechta dona bananni iste'mol qila oladi? Banan tarkibida kaliy moddasi bor. Agar siz bir o'tirishda 400 ta banan yesangiz, uning tarkibidagi kaliy moddasi sizni halok qiladi. Yana mevalarda davom etamiz. Bu safar qancha apelsin inson uchun xavfli ekanligini topa olasizmi? Apelsin yeb halok bo'lish uchun siz bir o'tirishda 11 ming dona apelsin yeyishingiz kerak. Bu ishni amalga oshirish ilojsiz ekanligini aytmasam ham bo'ladi. YouTube'da ko'p videolarda odamlar eng achchiq qalampirlarni iste'mol qilayotganini ko'rishingiz mumkin. Albatta, men ham bunday qilib ko'rganman. Endigi savolga qaytamiz. Qancha miqdordagi maydalangan qalampir inson uchun xavfli hisoblanadi?
130 choy qoshiq qalampirni bir o'tirishda yeyish inson uchun xavfli hisoblanadi. Yana bir narsa, bir o'tirishda buncha miqdordagi achchiq qalampirni yeyishni esa iloji yo'q, ammo takrorlab ko'rmang. Tanoling umringizda bir marta bo'lsa ham tish pastasini iste'mol qilish haqida o'ylagansiz yoki iste'mol qilib ko'rgansiz. Endi esa bu haqida diqqat bilan o'ylab ko'ramiz. Qancha miqdordagi maxsus idishdagi tish pastasi insonni halok qiladi? ta idishdagi tish pastasi insonni halok qiladi. Ammo bu degani, siz 23 pachka tish pastasi yesangiz, sizga hech narsa qilmaydi degani emas. Shu uchun hech qachon tepadagi test savollaridagi miqdorlarni sinab ko'rmang. Bu ularning hammasi hayot uchun xavfli hisoblanadi. Shu bilan bizning bugungi savollarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xo'sh, siz tepadagi testlardan nechtasiga to'g'ri javob berdingiz? Albatta, bu haqida kommentariyada javobingizni yozib qoldiring. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun esa videosiga like va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Do'stlaringizni ham kanalga taklif qilsangiz, biz juda ham xursand bo'lardik. Sizlar bilan ko'rish kerak kanali bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha, sog' omon bo'ling.